Sharif Shavkat Rahimov 1959 yılda 27 Oktyabr'da Sharora hozirgi Sharorashi tumanida Gandosh mahallasida dunyoga kelganman va o'sha bolalik yillarim shu yerda o'tgan. Shundan so'ng 7 sinfdaman fizika matematika maktabining internatiga borganman. O'sha yerda ekzamen topshirib 78 yilda o'qishga kirganman deb kimyo fakultetiga o'sha maktab jarayonida fizika matematikani kuchli o'qigan, ximiyani yaxshi o'qigan, biologiyani yaxshi o'qigan uchun o'sha ximiyaviy jarayonlarga qiziqqanman. Shu sababli kimyo yo'nalishini tanlab Toshkent davlat iqtisodiyot universitetiga kimyo fakultetiga o'qishga kirganman. O'qishni bitirib, o'sha yerda qolib, o'sha yerda ilmiy ishlarda shu bugungi kunda mahalliy xomashyolar asosida aksilin ishlab chiqarish, aksilin asosida yangi monomerlar, polimerlar sintez qilish sohasi bo'yicha ish borganman. Ilmiy rahbarim professorlar boyib bo'lganlar. Shu sohada unga yaqin ilmiy maqolalar yozganmiz, shu vaqtda dissertatsiya himoya qildik, shakllanib shu narsalarni olib bordik. Undan so'ng ilk bor o'qituvchilik mana shu Jizzax politexnika institutida boshlaganman. O'sha yerda kelib ishlaganman o'qituvchi bo'lib. Undan so'ng Jizzax viloyat malaka oshirish institutida ishlaganman. Undan keyin 1999 yilda Jizzax davlat pedagogika institutida ilmiy faoliyatimni boshlaganman. Mana shu Jizzax davlat pedagogika institutida demak oddiy kichkina kafedra ichida bo'lgan shakllangan kafedrada professor hozirgi professor Marston kafedra mudiri bo'lgan professor Mavlonov fakultet dekani bo'lgan shular ularda yosh kadrlarimizdan Kurumiga Medib bo'lgan shular bilan Ziba Yunusovna bo'lgan shular bilan faoliyatni boshlaganmiz. Mana bugungi kunga kelib o'sha Jizzax davlat pedagogika institutida zamon talabi bo'yicha o'zgarishlar bo'ldi. Demak eski holat bilan yangi holat juda katta farq qiladigan bo'ldi. Birinchidan eski holatlarda autorlar juda chiqdi. Bugungi kunda keng auditoriya zamon talabida qiladigan mashg'ulot. Shu hozir mana shu yaxshi o'qiydigan iqtisodiyot talabalari hammasini shakllantiryapmiz. Iqtisodiyot talabalari kelajakda shu mana shu mehnat faoliyatimizda chiqargan kadrlarimiz juda ko'p. Fan doktori, professor, kandidat navok ilmiy darajani olib Toshkent kimyo texnologiya institutlarida, Toshkent o'sha Mirzo Ulug'bek nomidagi milliy universitetlarda, pedagog universitetlarda, maktablarda, kollejlarda, har xil joylarda ishlab kelmoqda. Ular ham o'z faoliyatini shu bizga o'xshab uni qilyapti. Shu bilan birgalikda ko'pgina ixtiyorat talabalar shaklida shakllangan holda o'zimizda ham qolgan ular. O'zimizda mana ular hammasi kimyo fanlari nomzodi dotsent bo'lib bizni yonimizda birgalikda shogird bo'lib, shogird bo'lib ishlab kelmoqda. Bunda oliy ta'limda mana universitet bo'ldi. Bu eng davr talab bo'lib qoldi. Chunki oldingi pedagog institutdan bu tubdan farqlandi. Birinchidan kimyo yo'nalishi bo'yicha hozir kimyo sohasiga mana shu fakultetimizga 32 million dollarlik apparatlar olib berdi. Juda katta hamma narsa. Shu o'sha apparatlar zamon talabida. Bugungi oliy ta'lim tizimi mana Islom Abdullayev Chikarin prezident birinchi prezidentimiz o'sha milliy dastur mafkurasini yaratganda aytgan. Nima uchun bizni kadrlarimiz chet ellarda o'qitmaydi? Chet eldan bizga kelib o'qitadi. Biz unaqa kadrlar tanlashda yo'qotib, yangi kadrlar tanlash milliy dasturini bizni bolalarimiz chet eldagi borib ishlash kerak, o'qitish kerak degan nazariya bergan. Shuning uchun mana hozirgi bugungi 3-chi bosqichdagi milliy kadrimizda tayyorlashda 3-chi bosqichda yangi zamonaviy apparatlar, zamonaviy texnologiyalar asosida dars o'tish kerak. Shu bilan mana oliy ta'lim kirayotgan bolalar ham zamonaviy ta'limda dars olib kelib, bu yerda qo'llanyapti. Biz asosan bu yo'nalishlarni 3 bosqich, 4 bosqichda o'qitamiz. Sababi birinchi bosqich eng ixtiyor talabalar tanlab olib, ularni fan sohasiga yo'naltiryapti. Birinchidan ular kelajakda shu fanning poydevorini qurmoqda. O'sha mavzular berilyapti. Mavzular bo'yicha maqola yozyapti jurnallarga, chet ellarga, boshqa yerlarga kitoblar chiqyapti, broshyuralar chiqaryapti, fanning bir sohasini egallab ishlayapti. Ular iqtidorli shakllanyapti.
Şimdi bakıştık talabalarımıza. Yakşı okuyacağın talabalar yana olup buralarda maktablar geldi. Maktablar için kadirler çıkartırken yönetirdiler. Ama bugün kunda o şey üniversitelerine onun gibi üniversitelerden farkı üniversite halkı çıkartışlar katkılıyor. Bu talimde kimya talimde hamma üniversitelerini urgat yaptı. O şey kimya talimine, hamma talimine urgat için kimyanın sokasını çıkartıyor. Şart yemez. Mesela Nizami namındaki Toshkent davlat pedagogik universitetida o'qishdi. Bizda ham o'qiyapti. Xohlasa, u yerda ham o'qiydi. O'qishlar bir-biriga ko'chirilyapti. Mana shu sistema birinchi kursda sistemasi hammasi ta'lim tizimini yangiga ko'chishini ko'rsatyapti. Endi zamonaviy ta'lim deganda biz oddiy narsani tushunmaymiz kerak. Zamonaviy ta'limda ham o'qituvchi, ham o'quvchi ishlash kerak, mehnat qilish kerak birgalikda. Eng birinchi zamonaviy ta'limda pedagogik texnologiyalar, ta'lim texnologiyasi asosida o'qitishda talaba harakatlanuvchi kuch bo'lyapti. Ya'ni talabani o'zi shunga ishtiyoq tug'ilib, o'sha shakllarni berib, biz interaktiv metodlar bilan, boshqa metodlar bilan o'tyapti. Bar o'yinlar bilan, boshqa holatlar. O'qituvchi gegemon bo'lmayapti. Talabani o'zi gegemon bilan xohlasa, o'sha dars jarayonida xohlagan usullarda dars o'tish metodlarini yaratyapmiz. O'sha dars o'tish metodlari asosida talabalar tarbiyalayapti. Bu talabalar o'z ustida ishlash ko'nikmasini rivojlantiryapti. Agar talaba iqtidorli talabalarni o'z ustida ishlamasa, susayib qoladi. Shuning uchun talabalar o'z ustida ishlash ko'nikmasini biz yanada rivojlantiryapmiz. Ularga mana Arim degan haligi kutubxonamiz bor. Arim degan kutubxonada dunyoning hamma chekkasidagi adabiyotlar keladi. O'sha yerdan foydalanishga harakat qiladi. Elektron variantlar, PDF variantlar, hamma narsasi bor. Kompyuterlashtirish texnologiyalari bor. Zaman talabida bitta ma'lumotni olish uchun 6 oy avvalo bo'ladi. Hozir bitta ma'lumotni 15 minutda yo'lmasa 20 minutda top joy qo'yib qo'yadi. Shuning uchun mana shu axborot resurslar markazini yaratilgan bizni universitetimiz eng katta ko'rsatkichiga. Mana ofis registratsiya. Talaba hech o'qituvchini ko'rgani yo'q. Bugungi kunda o'qituvchi faqat dars o'tib ketadi bo'ldi. Talabaga mustaqil ta'limlarni xemistda topshiryapti. O'qituvchiga topshiradi, yozib topshiradi, o'sha o'qituvchi baholab jo'natyapti. Bu eng katta samarali narsa. Demak, biz asosiy narsa oliy o'quv yurtimizda bugungi kunda mustaqil fikrlaydigan iqtidorli talabalarni shakllantirishga yo'naltiryapmiz. Buning uchun o'zimizdan kuch-qudrat berib, o'zimiz ustida ishlayapmiz. Kunda o'sha kerakli bo'lgan darslarda, kerakli bo'lgan priborlar, kerakli bo'lgan asboblarni o'tkazish metodikasi, shularga tajribalar qanday o'tkaziladi, nimaga asoslanadi, bundan nima olinadi, qanday mahsulot olinadi, uning strukturasi qanday, uni nomlanishi qanday, shunaqa narsalarni biz o'rgatyapmiz. Buni bular maktabga borib, o'sha maktab bolalariga o'rgatadi, formulani o'rgatadi, boshqa qiladi, eksperiment qo'yadi. Zamondagi mana biz o'qigan davrda bitta pribor yoki ikkita pribor bo'lardi. Bitta ekospektr Toshkent davlat universitetida yo'q edi. Bu akademiyada bor. Hozir bugungi kunda bizni kafedrada bor. Ekospektr, yam inspektorlar, spektral analiz usullari. Bu eng oxirgi zamonaviy ta'limda mavjud bo'lgan apparatlar. Mana shu prezidentimizga ming rahmat. Mana shunday mana kadrlarimizni yetishtirishda o'sha chet davlatdagi ishlab chiqarilgan apparatlarning hammasini ta'lim tizimiga joriy qilinyapti. Shunda biz joriy qilinishimiz ta'limni yanada rivojlantirishga asos bo'lmoqda. Bugun kunda kimyani o'sha yangi avlodini yangi usullarda o'qitish metodiga asoslangan holda biz ko'pchiligini shakllantira olyapmiz. Talabalarda ham qiziqish katta. Talabalar olim bo'laman dedi. Olim bitta, ikkita bo'lamanmi, yo'qmi, aspiranturada? Yo'q, bugun kunda mana birinchi kurs, ikkinchi kurs magistranturalarimiz 37ga yaqin magistrantimiz bor. O'shalar hammasi magistr dissertatsiyasini qilyapti. Magistr qiladigan magistr dissertatsiyasi hammasi xalq xo'jaligida yangi modellarni sintetizatsiya asoslangan. Yarmi shularni maktab jarayonida o'qitish metodikasiga tatbiq etilyapti. Ana shu yangiliklar mana chiqqan kadrlarimiz magistrant bo'lyapti. Magistraturani bitirgandan keyin doktoranturaga boryapti. Doktoranturalarda o'qib bitta bizda emas, kadr chiqargan kadrlarimiz 32ta bizda emas, Milliy universitet ham bor. Bizda har yili 10ga yaqin kadrimiz o'sha Toshkent davlat milliy universitetiga, Nizomiy davlat universitetiga, Politexnika institutiga, Toshkent kimyo texnologiya institutiga, magistraturalarga
doktoranturaga kiryapti. Demak shu yaxshi o'qiganmi? Bizda asosiy maqsad mevali daraxtni ekilgan ota-onasi ekkan mevali daraxtni biz parvarishlab, uni shirin meva qilib yetishtirib beryapti. Va uni yeganda ham rahmat o'qituvchi ustoz shunday deyishga yo'naltiryapti. Shuni shuning uchun biz kadrlar tayyorlash milliy dasturida shu daraxtni egilishini mustahkamlashga harakat qilyapti. Ustoz shogird tizimini yaratayotganimizda uni ixtirolli qobiliyatiga qaraymiz. Keyin madaniyatiga qaraymiz. Pedagog holatiga qaraymiz. Intizomiga qaraymiz. Kengash madaniyatiga, gaplashish madaniyatiga, sohalarga qaraymiz-da, keyin asta-sekinlik bilan shular kamchiliklarni yo'qota boramiz. Yo'qotib borib shakllantiramiz. Mana Kenjayev Akmal degan bor, shogirdimiz doktoranturada 2-chi kursda o'qiydi. Milliy universitetda o'qiydi. O'sha Milliy universitetni magistraturasini bitirdi. Milliy universitetda doktorantura ishlaydi. Bu yil yo'qlaydi, 2-chi kursda o'zingiz o'ylang, 3 yillikda 2-chi kursda yo'qlaydi. O'sha biz chiqargan kod shogird universitetga bordi, universitetga borgan bilan o'zi yaxshi bilmasa, u yerda ham ishlolmas edi. Demak, bu yerda shakllandi bo'lgan. Bu universitetni shunday tasavvur qilamanki, 50 yildan keyin bizni prezidentlarimiz, bizni rahbariyatlar juda yangi texnologiyalar bilan keladi, jihozlanadi. Asosan oliy ta'lim tizimi hamma chet elda juda mukammal bo'lganligi sababli nima deysi, anavonsi strukturasi bo'yicha bizni kadrlar ko'pi Yevropaga, Yevropada ishlashga yo'naltiriladi. Ya'ni u yerda o'qituvchi, professor, akademiya bo'lib, o'shalarda ilmiy tadqiqot laboratoriyalarida borib ishlaydi. O'shalarda yangi-yangi texnologiya yaratadi, yangi-yangi modellarni tinchiz qiladi. O'sha narsalarni O'zbekistonga olib kelib qurishga yo'naltiradi. Men shunday deb o'ylayman. Chunki kadrga uchib boradi shaqa. Chet tilni bilgandan keyin, fanni chuqur bilgandan keyin bizni professorlarni leksiyalarga qoniqmay o'sha yoqqa borishga majbur bo'ladi. Shunday yo'naltiriladi-da. Biz asosiy maqsad shu, texnologiyalar o'rganib o'zimizga olib kelib qo'yish. Chunki buning uchun yo'l ochildi. Yo'l ochib, xohlasa yaxshi o'qsa grantlarga topshirib boraveradi. Shuning uchun kadrlarni hammasiga yana omad tilaymiz.